Yesin Sinema taqdim etadi. Hech bir narsa ko'ringani kabi emasdir. Bugun senga hayot bergan suv ertaga seni cho'ktira oladi. Sevgi Shukrona ijodkorlaridan. Yangi milliy serial. Marhamat. Ya. Obbo. Qayerga qarayapsan-e? Ko'zimga stuardessa ko'rinib ketyapti, bor-u. Qopsan-e, bu yoqqa kel. Toshma. 6 dan keyin ovqat yesam, qomatim buziladi. Bugundan boshlab yeysan. Menga dumboq qizlar yoqadi. O'shanda eslaysanmi? Do'stlar nima, sevisha olmaydimi degan eding? Sevisha oladi. Lekin senga uylanmayman. Ustimdan kulma, begemot. Men seni hali ham yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rish boshqa, sevish boshqa. Erkak kishini birinchi o'rinda yig'isig'i bilan olish mumkin. Tushunmadim. Erkak kishini 70% yig'lagan ayollarga befarq bo'lmaydi. Menimcha shu yusfakinam senga befarq qarab turmaydi. Yig'ladingmi? Yo'q. Yig'lamadim. Kinolarda nima deyshardi qizlar? Ko'zimga narsa kirib qoldi dermidi? Rash degani bu yondiradi, yondiradi, kuydiradi. Xo'pmi? Biz odam bo'lmaydi. Armonlarga ko'milgan qalblar. Yusufbek, uylanganmisiz? Erga tegmoqchimisiz? Yo'q. Nechinchi yilsiz? Pasport olmaganman hali. Bu ikkita qizingiz o'g'limni o'g'irlab ketmasin. Ay yo'q. Xavotir olmang. Butun qilib olib kelaman. Anu kalta kesey bilan birga joylashtiringlarmi? Biz anaqa qizlarga o'xshaymizmi? Men hech kim bilan o'rtoq bo'la olmayman. Ko'ramiz. Charog'as. Yusufaga kelguncha ko'z yoshim to'xtab qolsa nima qilaman? Voy, xavotirma. Nimani eslab yig'lasang, o'shani eslab yig'la. Kevuradi o'zi. Qo'limni yaraladingiz. Qo'lli yarasi tuzaladi. Qalb yaralanmasin. Qanaqa suhbat? Tishlarida ko'rdilar shekilli meni. Oxirgi payt juda ko'p tush ko'ryapman. Sizni tushimda ko'rdim nima, o'ngimda ko'rdim nima, farqi yo'q. Qanotsiz qolgan qushlar. Sen siqilma. Bizlar bormiz sen bilan. Seni yolg'iz tashlab qo'ymaymiz. Sen xavotir olma, hammasi yaxshi bo'ladi. Sen kuchli qizsan. O'zingni qo'lga olgan. Bitta qiz ko'rdim. Ha, chiroyli ekan. O'g'limga balki. Yo'q, yo'q. Nima deyapsan? Esing joydami? Qanaqadir tagi pastni kelin qilasanmi? Senga o'zimizga o'xshagandan topaman. O'chirchakagini deyapman. Qo'yasanmi, yo'qmi? Qachon jim yashaysan, ha? Nima dedim senga? Qo'yib yuboring. O'chirchakagini. O'ldiring. O'zi shuni kutib yurading. Nafs daryosiga cho'kkanlar. Voy qiz, to'xta. O'zingni tashlamoqchimisan? Eshakka otni egarini qo'ysang ham, u hech qachon ot bo'lmaydi. Nima qilyapsan deyapman senga? Tort qo'lingni. Ojizaga qo'l ko'tarish erkak kishining ishi emas. Mana bunaqa itlarni kim ishga olgan? Chaqir xo'jayiningni. Menman xo'jayin. Sendagi itlar adashib kirib qo'ygan bu yerga. Tog'a. Siz umuman xavotir olmang. Siz bilan men boraman, tog'a. Baraka top, o'g'lim. Haqiqiy shogirdimsan. Senga ko'proq ishonaman. To'xta. Bo'ldi. To'xta. To'xta. Kim oladi birga tashishadi-yu suvga. Bu dunyoda birga bo'lmasak, u dunyoda birga bo'lamiz deb. Qani, qaracha, Shohruxxonga o'xshaymanmi? Armonlarda yashagan orzu. Charos. Ama kimlarni olib ketishyapti? Oxirgi marta kuzatmaysanmi? Menga qara, Charos. Esing joydami? Shu yaramas qarindoshlaringga hamma mol-mulkingni o'tkazib beraverasanmi? Undan ko'ra davlatga o'tib ketgani yaxshi-ku. Meni hech narsada haqqim yo'q bu uyda. Hatto igniga haqqim yo'q.
Men bir asrandi bo'lsam. Tashlab ketishgan tashlandiq bo'lsam. Shuncha ortirgan boyliklarni ota-onam olib keta olmagan. Men qayerga olib ketaman? Hayotda ma'no yo'q, yashashdan sensiz. Tez kunda.